Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ayni issiq yoz kunlarida suvni tez-tez va ko'p miqdorda ichish kerak. Kattalar uchun suv ichish miqdori 2 litrdan 3 litrgacha, albatta vazniga va holatiga qarab. Kichik yoshlar uchun bu ko'rsatkich pastlab boradi. Ozmoqchi bo'lsangiz ham kuniga 2 litr suv ichishingiz kerak. Lekin suv ichish orqali organizmni bir nechta kasalliklardan himoya qilish mumkin ekanligini bilasizmi? Demak, bugungi video lavhamizda ko'p miqdorda suv ichishning tanaga foydalarini bilib olasiz. Tananing 60% suvdan iborat. Suv ter va so'lak hosil bo'lishi, ovqat hazm qilish, so'rilish va qon aylanishini ta'minlash uchun zarur. Suv iste'moli yetarli bo'lmaganda, tanadagi elektrolitlar va suyuqlik balansi buziladi. Bu holat hujayralar qisqarishi va mushaklarning charchashiga olib keladi. Ko'p miqdorda suv iste'mol qilish terining yosh va tarang tuzilishini saqlab qolishda samarali va ajinlar paydo bo'lishini sekinlashtiradi. Yetarli darajada suv iste'mol qilish, ovqat hazm qilish va ichakdagi harakatchanlikni oshirish orqali qabziyat kabi ovqat hazm qilish muammolarini hal qilishga yordam beradi. Past qon bosimidan aziyat chekadigan odamlarda qon bosimini muvozanatlashda samarali. Tana haroratini saqlab turish va terlash orqali toksinlarni yo'q qilishga yordam beradi. Bo'g'imlardagi suyuqlik, bo'g'imlarning silliq harakatlanishi va suyaklarning bir-birini yemirmasligi uchun zarur. Tanaga kiradigan suvning bir qismi bu suyuqliklarni bo'g'imlar orasiga qo'shadi. Ko'p miqdorda suv iste'mol qilish so'lakni suyultirish orqali yomon hidni kamaytirishga yordam beradi. Umumiy tana og'rig'i va charchoqni yo'qotish uchun ko'p miqdorda suv iste'mol qilish kerak. Tanadagi to'qimalar va organlarning to'g'ri ishlashi uchun yetarli miqdorda suv bo'lishi kerak. Shuning uchun azizlar, tez-tez, ko'p miqdorda, albatta, tabiiy mineral suv iching. Bir kunlik me'yor o'rtacha 2 litr bo'lib, bunga sharbatlar, turli xil gazli ichimliklar va choylar kirmaydi. Azizlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan yana bir foydali ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Hayron o'z kanalini kuzating va doimo sog' salomat bo'ling.